Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, bugun Xudo xolasa Qozog'istondan yangi partiya qo'chqorlarimiz yetib keldi. Bularni sizlarga bir qator syomka qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Bittadan like, bittadan komment yozib qo'yinglar. Hammalaringni Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa yaxshi qo'zlarni olib kelishda davom etamiz. Xudo xolasa. Xo'p, bugun hafta kuniga bugun payshanba, 4-dekabr. Xudo xolasa qo'chqorlar zo'ridan kelgan, bir qator kuzatib turinglar. Bundan ham zo'rlarini olib kelishga harakat qilamiz. Xo'p, obunachilar, bu yerda qo'chqorlarimiz soni 70 ta. Bitta-bitta terib olingan, Qozog'istonning bozorlaridan olingan bu. Qirg'izistonning qo'yi emas, lekin o'ta sifat qo'ylar. Boqsangiz haqiqiy Qirg'izistonning qo'yiga o'xshab katta-katta, uzun-uzun bo'ladigan qo'zilar. Yeb ichishlari yaxshi, bo'ylarini 75 plus 80 ga to'g'ri beraveramiz. 80 ham bor, 75 ham bor. 75 plus minus. Yeb ichishlari yaxshi. Birorta kasal kusal bunaqaligi yo'talim yo'q. Qisqasi bir hafta garantiyasi bor qo'chqorlarni yeb ichishiga. Xo'p. Narxiga keladigan bo'lsak, buni narxini arzonroq keldi qo'zilar. Narxini arzonroq olib keldik. Buni 4 million 500 mingdan qo'yyapmiz. Yana kelishadigan joyi bor. Оптом oladiganlarga o'tamiz. 4 million 500 mingdan o'tib beramiz. Xo'p, qo'chqorlarimiz arzisa bittadan like bosib qo'yinglar. Zot yo'nalishiga tavsiya qilamiz. Olib boqinglar. Haqiqiy katta-katta oyog'i baquvvat stakan, hammasini oyog'i stakan tuyoq bular. Tikka-tikka. Qo'zilar o'ta baquvvat qo'zilar. Aloqaga chiqinglar, buni доставка lari bilan yetkazib beramiz. U bitta olar ekansiz, olib borib bermaymiz deyilmaydi. Xudo xolasa, endi qoralarni ko'rsatamiz. Xo'p, obunachilar, mana qoralarni olib chiqdik. Qoralarning soni bir 35 tacha bor. 35 taga yaqin bor. Qoralar ham o'ta baquvvat, obunachilar. Mana bu o'rtadagi qo'zilar qaranglar, uzun-uzun qo'zilar. Simjun, hammasi simjun. Bular ham narxi baland emas. Buni qo'zilar 5 million, 5 million 100, 4 million 900 ming qo'yilyapti YouTube kanallarida ko'rib turibmiz. Biz buni 4 million 600 mingdan qo'yamiz. Yana kelishadigan joyi bor. Aloqaga chiqinglar, доставка lari bilan yetkazib beramiz. 4 million 600 mingdan. Aloqaga chiqaverasizlar. Biz aytilgan narxlarga sotmaymiz, o'tib beramiz. 4 million 500 deganda ham o'tib beramiz, 4 million 600 deganda ham o'tib beramiz. Оптом olsalaring yana ham arzonroq qilib beramiz. Aloqaga chiqaveringlar. Xudo xolasa, вообще zo'r, sog'lom, boqsangiz arziydigan qo'zilar. Qozog'istonning qo'zilari hammasi simjun, dumbalik, o'ta chiroyli boqilgan qo'ylar. Kelinglar, olinglar. Boqinglar, mazza qilinglar mana. Zo'rini boqing deydi-yu. Qo'zilarimda tomosha qilinglar. Qisqasi ustiga kelib tanlasalaring, вообще мощный sini tanlab olasizlar. Telefon nomerlarimizni yozib qo'yamiz. 24 soat aloqadamiz. Telefonimiz 94lik 159 76 76. Aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat 24 ga 7 deydi-yu. 24 soat aloqadamiz. Xo'p, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi Xudo xolasa keyingi videolarda ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar, omon bo'linglar.